Assalomu alaykum, aziz vatandoshlar. Nasib bo'lsa, mana shu moshin bilan Rossiyaga ketyapmiz, Rostov na Donuga ketyapmiz. Ketuvchilar bo'lsa, ertaga nasib bo'lsa soat 10 gacha mana shu Abu Saxiy qarshi стоянка ga turibmiz. Bitta odam kerak. Volgograd, Rostov na Donu и Moskvaga ketadiganlar bo'lsa, nasib bo'lsa ertaga ana shu Abu Saxiydan chiqib ketamiz. Bemalol kelaverasizlar. Telefon raqamlarimiz 88lik 048 44 49. Mana mashinamiz mikroavtobus Hyundai Starex, bitta odam kerak. Ketuvchilar bo'lsa, bemalol qo'ng'iroq qilaverasizlar. Qoplonbek граница dan o'tamiz. 12 обед gacha успеть qilsalaringiz ham olib ketaveramiz. Bir dona odam kerak. Nasib bo'lsa, Rostovdan 20 число ga yana O'zbekistonga qarab qaytamiz.